Yo'q. Ajabmas ekan. Nimani olasiz? Sen hozir men bilan rasm-pasm tushib olib ekan, 2 yildan keyin masalan gaplashmayman. Alijon akani yulduz qilayotgan-ku. Birinchi qo'lda 5000 so'm. Pochkasi 5000 so'm mana shunisi. Mana shu. Har bittasi 5000 so'mdan. Pochkasi. Qayerga ketyapti deymiz? Ukraina, Rossiya, Belorussiya. Mana eksport bo'layotgan joyda eng qaynoq joydan olyapmiz. To'g'ridan-to'g'ri mana hozircha Damaskka ortilyapti, keyin korobkalarga ortiladi va Rossiyaga, umuman qo'shni davlatlarga eksport bo'ladi. Buni hozir naryoqda qanaqa tayyorlanadi, bu holat kelguncha nima bo'ldi, hammasini sizlarga ko'rsatamiz. Piyozini boshqatdan ekadimi, molga beradimi, nima qiladi? Mana piyozlar yotibdi. Endi menimcha ular vazifasini bajarib bo'ldi, qanaqami? Bajarib bo'ldi. Bu endi bu o'g'it bu yerga. Ha, bu o'g'it bu. Sizlarga bitta Rossiyaga eksport qilayotgan upakovkani qanaqa bo'lishini o'z bilan yordam berib turibman, xudo xolasa inshaalloh. Polni eksport bo'lyapti yerda. Petrushka bor, piyoz bor. Muzni bilasizlar vazifasini 2,5 sutkada manzilga yetib borar ekan. Yaponlarda apparat ham bunaqa ishlayolmaydi. Mana 6 sekundda ko'rdinglar. Xudo xolasa mana shu muzdek qilib O'zbekistonda ukroplari, Rossiya deysizlarmi, Ukraina deysizlarmi, Qozog'iston deysizlarmi, hamma joyda bor. Mana upakovkani qilib qo'ydi. Maşallah, baraka topsin.